Haqqoniy Alif Education o'quv markazi. Quyun bu halokatli, kuchli va sezilarli bo'lgan tezligi sekundiga 32 metrdan ko'p bo'lgan davomli shamoldir. Bu tabiiy ofatga tayyor turish juda mushkul va u vayron qiluvchi kuchga ega. Ushbu videoda sizlarga tarixda sodir bo'lgan 5 ta eng kuchli quyunlar haqida gapirib beraman. Qani boshladik. This a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it. And this a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it. And this a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it. Kamila quyuni 1969-yil 5-avgust. 1969-yil 5-avgustda quyun kichik siklon ko'rinishida o'z kuchini namoyon qila boshladi. U Afrikaning g'arbiy suvlarida shakllangan bo'lib, 15-avgustga kelib allaqachon bo'ronning ta'sir doirasi sezilarli darajada kengaydi. Shamol esa soatiga 180 km tezlikka yetgan. Hudud atrofida esa shamol tezligi soatiga 160 km/kubga pasaygan. Shunda meteorologlar shamol tezligi Amerika Qo'shma Shtatlarining janubiy qismiga yetib borganda, odamlar va uylarga hech qanday zarar yetkazmagan holda yanada pasayish haqida ma'lumot berishgan. Lekin ular qattiq yanglishgan edilar. Meksika ko'rfazi hududidan o'tgandan keyin siklonning kuchi yanada oshdi. Bo'ronning kuchi Mississippi siklon holatiga yetib borgunga qadar 5-bosqichga chiqqan. Olimlar shamol tezligini aniqlashga urinib ko'rdilar. Lekin shamol AQShning Virjiniya shtatiga yetib borgach, taxminlar muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Siklon qattiq yog'ingarchilik bilan soatiga 790 metrga tushib ketdi va bu davlat tarixidagi eng kuchli toshqinning sodir bo'lishiga sabab bo'ldi. Siklon ta'siri natijasida 113 kishi cho'kib ketdi. 143 kishi izsiz yo'qoldi. 8931 kishi turli darajalarda jarohatlandilar. San Calixto quyuni 1780-yil. Bu tropik turdagi siklon bo'lib, 1780-yilning kuzida Karib orollari yaqinida sodir bo'lgan. Bu siklon sayyoramizdagi mavjudotlar uchun eng halokatli deb belgilangan. U 22 mingdan ziyod insonni bu dunyodan olib ketgan. Sukunatda yer yuzidagi Newfoundlanddan Barbadosgacha va Gaitiga ham halokatli ta'sir ko'rsatdi. U yerda 95% inshootlar barbod bo'ldi. Suv toshqinida sodir bo'lgan siklon barcha belgilangan orollarning ba'zi hududlarida to'lqinlar 7 metrga yetgan tsunamini eslatadi. Qirg'oqdagi barcha kemalar, qayiqlar va yaxtalar suvga g'arq bo'lgan. Olimlarning hisobiga ko'ra, shamol tezligi soatiga 350 kilometrni tashkil qilgan. Mich quyuni 1998-yil oktyabr. Quyun Atlantika havzasida kichik tropik siklondan shakllana boshlagan va u 5-darajaning eng yuqori ko'rsatkichi bilan yakunlangan. Meteorologlarning hisobiga ko'ra, o'sha jarayonda shamol tezligi 320 km/soatni tashkil qilgan. Shu hududning 20 ming aholisi hayotdan ko'z yumgan. Aholining asosiy qismi 1 metr balandlikka yetgan toshqinlar, eng kuchli shamol va to'lqinlar oqibatida olamdan o'tishgan. Millionlab aholi boshpanasiz qolishgan. Yuzlab insonlar esa zudlik bilan tibbiy ko'rikka muhtoj bo'lishgan. Katrina quyuni 2005-yil. Tarixdagi yana bir eng katta va halokatli bo'ron bu Katrinadir. Siklon 2005-yilda AQShning sharqiy qirg'oqlarida paydo bo'la boshlagan. Uning ta'siri oqibatida Yangi Orleanning 80%ni suv bosgan. Aholi quyunning shunchalik tez sodir bo'lganidan bu falokatga tayyorlanishga ulgurmay qolgan. Buning natijasida 1836 ta inson hayotdan ko'z yumgan, 7005 ta inson izsiz yo'qolgan.
Deyarli 1,5 million insonlar boshpanasiz qolishgan. Umumiy zarar 80 milliard AQSh dollarini tashkil qilgan. Ammo bu qayg'uga qaramay, bunday falokatni boshdan kechirgan odamlar o'rtasida politsiya ham bas kela olmaydigan talon-torojliklar kuchayib ketgan. Andrew quyuni 1992-yil. Bu quyun 1992-yilda sodir bo'lgan va buning halokatli kuchi Bagam orollari, Janubiy Florida, Janubiy g'arbiy Luiziana hududlariga ta'sir ko'rsatgan. Bu ofatda o'lim ko'rsatkichi va binolar buzilishi ancha kam bo'lgan, lekin bu hodisani insonlar hech qachon unuta olmaydilar. Rasmiy xulosalarga ko'ra, quyun vaqtida 26 ta odam hayotdan ko'z yumgan. Quyun tufayli keltirilgan zarar 26,5 milliard AQSh dollarini tashkil qilgan. Har bir sanab o'tilgan quyunlar o'ziga xos qo'rqinchli. Axir ularning barchasi insonlar o'limi va uylarining vayron bo'lishiga sabab bo'lgan. Omon qolgan insonlarga qanchalik qiyinligini tasavvur qilish qiyin. Omon qolganliklariga qaramay, ular uylari va mulklaridan ayrildilar. Mamlakatning ochiq tajribasiga ko'ra, endi har doim har bir tuman aholisi uchun evakuatsiya rejasi tayyor turadi. Axir aftidan zararsiz ko'ringan tropik siklon insonlarni halok qiluvchi, ayniqsa aholi istiqomat qiladigan joylarga tezlik bilan yetib boruvchi shiddatli quyunga aylanib ketishini oldindan ko'rib bo'lmaydi. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.